Ya assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Bobo akalarim uchun juda ham zo'r tanlov. Orqasida turgan karcher sistemasi 350 litrlik bochka, bochkadan tashqari dori apparat, 30 metr shlangalari. Ko'rib turganingizdek arava katta balonlardan qo'yilgan. I akalar yana yangilikdi zo'ri tormozlarigacha bor. Shuningizga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Keyin 17 ta kuchli motoblok, starter kalitda yuradi akalar. Yarimta bostalarning zavod bo'ladi. Undan tashqari o'zining ichidan chiqadigan frezalari agat oladiganlarga 100% beriladi. Bu bankalar uchun juda ham zo'r va tayyor komplekt akalar. Boqqa shuna borasida dori-morilarni sechib foydalansalaring bo'ladi va undan tashqari yer perlaringni ham haydab, i akalar bochka ham olinadi. Bochkani ham bemalol olib qo'yib, ichida yuk buklaring bo'lsa, otbotlaringni ham bemalol tashlasalaring bo'ladi. Keyin yana bitta zo'r joyi orqa tomoni ham ochiladi. Orqasi bitta otsalaring yana ham kengayadi. Narxini boshda aytib ketgim kam deganlar uchun 1250 dollar evaziga ko'rib turganingizdek 17 tosqichli motoblok, undan tashqari arava, tormoz sistemalari, bochka, karcher shlanka, undan tashqari freza va agat oladiganlar bilan 100% agro servis do'konimizdan kelib xarid qilishingizlar mumkin. Endi sizlarga birma-bir to'liq ma'lumotlarni berishni boshlayman. Xo'p, karcher sistemamizdan boshlaydigan bo'lsak, xo'p, turgan bochkalari 350 talik, xohlaganlar 500 talik, xohlaganlar 1 tonnalik ham qo'ysalaring bo'ladi. Biz hozir 350 talik ixtisomidan qo'yganmiz. Xo'p, karcher sistemamiz davlinalari juda ham zo'r, bog'larni ichini dorilab yurish uchun juda ham zo'r tanlov bo'ladi. Suvni o'zi avtomatik bochkadan tortadi va 30 metr shlanka orqali bemalol ikkita tomonga 30 metrdan xolasini setsalaringiz ham bo'ladi. O'zini komplektda bitta 30 metr shlangi bor. Xo'p, bitta liniyaga ulasizlar, yana bitta 30 metrlik shlang qilib turib, ikkita liniya qilib orqadan 2 kishi bemalol dorilab ketsa bo'ladigan joyi. Bu safargi karcherimizni ham yon tomonga o'tkazganmiz. Ishlashiga ham hamda orqadan ham xalaqit berib qolmaydi. Keyin обратный dorilarini hayb bo'lmasligi uchun ortgan dorini обратный o'zi bochkaga qaytaradi. Отход bo'lmaydi doridan. Xo'p, karcher sistemamiz Addenni o'zini motori bor. Addenni 170 talik motori bor. 7 ot kuchli bo'lyapti. Buni o'ziga benzinni to'ldirib qo'yib, soatiga 0.5 litr 600 gram benzinini quyib tursalar, o'zi bemalol karcherda ishlatib, davlina berib, orqadan 2 kishi bemalol sechib ketsa bo'ladi. Yurishlari zavodni orqali yarimta torqa zavod oladigan darajada yurg'izib tekshirib beramiz. Harakati cherez remi orqali, ikkitali remi tashlangan remi orqali bemalol ishlatsalar bo'ladi. Oldingi karcherlarimizdan ko'ra bu karcherimiz juda ham baquvvat chiqqan ekan. Bunisini ham bugun xudo xolasa sechib abetdan keyin ko'rsatib beramiz. Keyin ko'pchilik ukam shu bizga karcher sistemi juda ham yoqdi-yu, faqatgina tormozli bo'lganda juda ham zo'r bo'ladi deganlar uchun akalar o'tirib bitta o'tirasizlar mana tormozlarigacha qo'yilgan akalar. Tormozlari ham o'rnida ishlaydi. Chetga kelsalarni ishlatib tekshirib beramiz. Keyin akalar oldingi aravalarimizdan ko'ra aravani ko'rgan bo'lsalar, razmerlari kengaygan, kattalashgan, yonida ham o'tirib ketadigan joylari bor. Ikkita yonida. Undan tashqari akalar munga necha akalar tagiga narsa parsalaring, murota zapchas-mapchaslaring bo'lsa qo'yasizlar. Bemalol ketaverasizlar xohlaganlar uchun. Botiga ham taxta qoqib beraman mundoq turib, suyanib, komfortga yetishlaring uchun. Xohlasalaring shunaqa qilib ham qilib berilaveradi akalar. Undan muammosi yo'q. Bir sepimizni tanishtirib o'tdim. Endi oldi tarafidagi 17 ot kuchli motoblogimizni tanishtiradigan bo'lsam, Texa firmani original 17 ot kuchli motoblogi biz sizlarga har doim sifatli va original motobloglarda ulashishda davom etamiz. Shuning hisobiga Texa firmani original motoblogini qo'ydik. Oldi tomonini juda ham chiroyli qilib ishlangan LED faralari bilan jihozlangan. Vozliqlariga keladigan bo'lsak, maslinli bo'ladi. Vozliqiga 50-60 gramdan moy quyib qo'ysalar, sizlarga juda ham zo'r xizmat qiladi va motor uzoq umr xizmat qilib beradi. Yurishi aytib o'tganimdek kalitda, kalitda yurmaydigan bo'lsa oldi tomonda zavodni o'ylaydigan bo'lsa necha mingga. Xo'p, balonlariga keladigan bo'lsak, balonlari 512 balonlarda Shiroki yaxshi original balonlardan qo'yilgan. Statorlarni ham ko'rishingiz mumkin, yaxshi katta statorlarda mana ko'rishingiz mumkin. 17 ot kuchli 192 motor, 13 yoki 15 kichik motor emas akalar, katta motorlardan qo'yganmiz. Reduktorlarga ham bitta baho beringlar, katta reduktorlardan, bog'larda umuman qiynalib qolmaydi akalar. Shu jonini sug'urib chiqadi yerda. Xo'p, orqa tomoniga bobo akalarimiz ertaga karcher parcher yoki deb orqasiga suv narsa sulasalar ham bo'ladi. Keyin eng muhimi o'tiradigan jatgani ham bosib olsa bo'laveradigan joy. Bemalol jatga ulab o't botlarini o'rsalar ham bo'ladi. Sifatlarga mutlaqo gap bo'lishi mumkin emas.
skorusu ol ikkita skorusu bor orqaga bitta zadning o'tlariga bu. Xudo xolosa shu yerda kelasizlar, ishlatib, tekshirib, buni ham orqadagi percept sistemamiz gulangan charter marter hammasini shu yerda ishlatib, tekshirib qo'llaringa beramiz. O'zlaring bir qator yurg'izib, ishlatib, minib keyin bemalol xarid qilsalar ham bo'ladigan joy. Aytib o'tganimdek, 17 tonli traktori, orqasida turgan persepi, karter, marter, bochka hamma narsalari, frezalari, ocharlari 1250 dollar qilib beramiz. Bochkasi 350 tali, orqadagi karterdan kelib 30 metr shilanga pistolet, mistolet hamma yo'g'i bor. Aytib o'tganimdek, o'tpot toshingiz, yuk toshingiz bo'lsa, bochkalar shuni olasizlar-da, o'tpotlarni bemalol toshsalar ham bo'ladi. Keyin akala karterimizni ham bemalol yetib olsalar ham bo'ladi. Bolgaga qotirgan, biz hech qanaqa suvarga bo'lmagan. To'tta bolgagan, shunday yetsalar karterim shunday chiqadi. Bu degani persept o'zi qoladi, bemalol ishlasalar ham bo'ladi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilinglar, kelib agro servis do'konlarimizdan xarid qilinglar. Ko'pchilik so'ragan, ukam damaz balon qo'y i tormoz qo'ygin degandi. Men katta damaz balonni qo'ydik va tormoz sistemasini qilib qo'ydik. Narxlari ham ko'rgan bo'lsalar, bundan oldin 1200 dollar edi. Narxlarini arava katta bo'lishiga qaramay, tormoz sistemasini qo'yganimizga qaramay, maksimal darajada sizlarga tushirib arzon qilib beryapmiz. Kimga qanaqa turdagi motoblok kerak bo'lsa, nechta sonidan qizig'i yo'q, cheklanmagan miqdorda qilib beriladi. Ko'ringlar 9, 15, 17 xohlaganlar 17 tokchilik o'rniga 7 tokchilik motoblokka qo'yib olaman desa, 7 tokchilik motoblokdan bemalol tortsalar ham bo'ladi. Mana bu yerda akalarimiz xarid qilgan ekan, ustoz akalarimiz yurg'izib, ishlatib, tekshirib berishyapti. Shtop sizlar ham kelsalaring, ishlatib, tekshirib, yurg'izib qo'llaringizga beramiz. Minasiz ishlatasiz, karter sistemasini tekshirasiz, keyin ma'qul kelganda keyin olasiz. Siz video yoqgan bo'lsa, bitta like bosib qo'ying. Xudo xolosa shu karter sistemasini yoki motoblok olganiga kelganingizda narxini maksimal darajada tushirib arzon qilib beramiz. Agro servis xalqimiz uchun eng zo'r, eng sifatli motobloklarni yetkazishda davom etadi. Joningizga sog' bo'lsin, qadrdonlar.